Assalamu alaikum. Ben Germaniye'den İsa Hekim. Ben Germaniye Berlin'den. Arkamdaki yolun o tarafındaki olsa Germaniye Berlin'de mi? Yani komünistler tarafından kurulan bu tam 1989 yılı yıkılgan bulup bu tamdaki tarafında nurgulluğun qalla tükülgen ve nurgulluğun calla verilgen ki. 21. asırda vatanımız Şarkı Türkistan'daki her qaysi joylarda qurilgan lager tamlarda ve turma tamlarda manglagan jalla berilyapti ve manglagan qalla to'kilyapti ve manglagan qarindoshlarımızning jallari qiynalyapti. Men Hadam Rengül Hekim qiynalayotgan Xitoyniki zulmlarda qiynalayotgan Rengül Hekim to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Hadam Rengül Hekim 1974 yıl tug'ilgan bo'lib, kasbiy dehqon, madaniyat saviyasi boshlang'ich. Hadam Rengül Hekimdan 2017 yildagi hech qanday aloqa qilmadim. Hozir lagerdimi va turmadimi hech bilmayman. Men xalqaro jamiyatdan shunday yordam so'rayman. Hadam Rengül Hekimni ve onundan başka Xitayning lagerlarida ve turmalarda qiynalayotgan barliq Uyghur qarindoshlarimizni, Uyg'urlarni qutuldirishinglarni ve shundaqla bu Berlin temishi qilgandek Xitoy kommunistlarniki kommunist tamlarini, lager tamlarini yiqitishga yordam berishinglarni chin ko'nglimdan umid qilaman ve talep kılımın. Şundaqla dünyanın her qaysi joylaridagi barliq Uyghur qarindoshlarımga shundaq murojaat qilaman ve tavsiya qilamanki, bu kommunistlarning Xitoydan kuchli bo'lgan kommunistlarning bu tamlari, yani Berlin tamlari yiqilgandek Xitoyningki lager tamlari ve turma tamlari cho'qim yiqiladi ve yiqitishga tirishinglarni umid qilaman ve tavsiya qilaman. Rahmat.